Bismillahirrahmanirrahim. Demek darabani o'rganib oldiga yaxshilab o'rganishimiz kerak, ya'ni imtihondan o'tishimiz kerak. Boshdan oxirgacha tushunishimiz kerak va ustozimiz har xil joydan o'zbekchasini yoki arabchasini so'rasalar, agar ustoz o'zbekcha so'rasalar, arabcha javob berishimiz kerak. Masalan, urmadim, lam adrib. Urmagin sen bir ayol, la tadribi. Yoki arabcha so'ralsa, li yadribna. Darrov ular ursinlar ko'p ayollar deb javob berishingiz kerak. Xo'p, fe'llarning sinflanishi. Arab tilida ishlatiladigan fe'llar 4 qismdan iborat bo'lib, 22 bobda keladi. Sulosi mujarrad 6 ta bob, sulosi mazid 12 ta bob, ruboi mujarrad 1 ta bob, ruboi mazid 3 ta bob. Bularni o'tamiz. Hozir biz sulosi mujarradni 1-chi bobini o'rganyapmiz. Ya'ni doriba kiradi o'shanga. Sulosi mujarradning 1-chi bobi mozida ayni harfining harakat fathali doriba. Fa'ala. Muzorida esa kasrali bo'lib yaf'ilu. Fa'ala yaf'ilu. Mana mozisida ayni fathali bo'ladi fa'ala xuddi doriba kabi. Muzorisida ayni kasrali bo'ladi yaf'ilu yadribu kabi. Bu bobda keladigan fe'llarning mastallari 11 vaznda keladi. Mana barchasini yozganlar. Masalan, darbun, kizbun, nabihun, hudayun, qadaun, sirafun, julusun, g'alabatun, himayatun, lawyanun. Bularning barchasi mana yonida vazirlari bor va ma'nolari ham bor. O'zimiz to'xtatib ko'rib olsak bo'ladi. Men o'qimadim endi, ko'rinib turgani uchun. Demak, hop, MP3 ishlatadiganlar bo'lsa, darbun fa'lun urmoq, kizbun fi'lun, yolg'on gapirmoq, kizbun. Fa'ilun nabihun akillamoq. Fu'ilun hudayun hidoyat qilmoq, fa'alun qadaun hukm qilmoq, fi'alun sirafun alishtirmoq, fu'ulun julusun o'tirmoq, fa'alatun g'alabatun g'alaba qilmoq, fi'alatun himayatun himoya qilmoq, fa'lanun lawyanun igmoq. Oxirgisi fu'lanun g'ufronun kechirmoq. Demak, fa'ala yaf'ilu bobining sahih fe'liga misol daraba yadribu mastar darbun urmoq bo'lib, bu fe'lning barcha mushtaqqallari, ya'ni mastardan chiqarilgan ism va fe'llarning sarflanishlari avvalgi darslarda o'tdi. Ha, buni hammasini ustlab chiqdik. Ana shu daraba yadribuni yaxshi o'rganib olgan bo'lsak, bu yog'i oson bo'ladi. Tushunarli? Demak, fa'ala yaf'ilu fe'lining muzofiga misol farroy yufarru xato tushib qolgan yafirru bo'ladi. Mastari farrun firorun bo'lib, qochmoq ma'nosida keladi. Mastardan quyidagi 12 ta narsa ishtiqoq qilinadi, ya'ni yorib olamiz. Farro mozi fe'li qochdi degani, yafirru muzori fe'li qochadi yoki qochyapti, farrun ismi fa'il qochuvchi, mafrurun qochilgan ismi maf'ul, lam yafirro qochmadi jahd fe'li, la yafirru bu nafi fe'li qochmaydi. Firro amr hozir, qochgin xuddi idrib bilan bir xil, ya'ni amr fe'li. Li yafirro amr g'oyib qochsin, la tafirro qochmagin nahi, mafirrun ismi zamon va ismi makon qochadigan joy yoki vaqt, mifrorun qochadigan asbob, afarru qochuvchiroq. Bo'ldi, doriba bilan yadribuni o'rgangan bo'lsak, bu yog'i oson bo'ladi. Xo'p, mozi fe'lining ma'lumi mana farro asada farora edi. Avvalgi roning harakati tashlanadi. Ya'ni fe'dan keyingi roni harakatini tashlaymiz demoqchilar. Demak, o'sha farorada fe'dan keyingi r'ni harakati tashlanadi mana. Farro bo'lib qoladi. Avvalgi r'ni ikkinchi r'ga idg'om qilinadi, ya'ni kirgizamiz. Farro qilib. Farro bo'ladi. Idg'om bir harfni ikkinchi harfga kirgizib o'qishdir. Ya'ni idg'om nima deyilsa, bir harfni ikkinchi harfga kirgizib o'qish deyiladi. Qoida mana bir turdagi ikki harf bir yerda bo'lib, mana farro, to'g'rimi? Bir turdagi r bitta joyda kelib qoldi. Avvalgisi sukunli, farroda r sukunli birinchisi, f'dan keyingisi. Ikkinchisi harakatli, sukunli r'dan keyin keyingi r'da a bor. Ha, farro. Mana shu ikkinchisi harakatli bo'lsa, avvalgisini ikkinchisiga idg'om qilinadi. Ya'ni avvalgisini ikkinchisiga kirgizamiz. Idg'om degani kirgizish degani. Tajvid qoidasini o'tgan bo'lsak, bilamiz. Shunda farro bo'ladi. Muzoafda mozining ma'lumi quyidagicha sarflanadi. Mana farro farro farru, farrot farrota farorna, farorta farortuma farortum, farorti farortuma farortunna, farortu farorna. Buni tarjibasi doraba urdimidi? Farro qochdi. Doraba ikki kishi urdimidi? Farro ikki kishi qochdi. Farru dorabu, farrot dorabat, farrota dorabata, farorna dorabna. Bir xil, masalan, farorni qochdilar ular ko'p ayollar degani, dorabni urdilar ular ko'p ayollar. Bir xil.
Masalan, dorabtu men urdimmidi, farortu men qochdim bo'ladi. Ya'ni bularning barchasini bittalab tarjima qilish shart emas, chunki dorabada biz bildik. Qoidani bilib ketamiz bo'ldi. Xo'p, moziyda avvalgi 5 sig'ada mana bu farro, farro, farru, farrot, farrota bor-ku. G'oyib, g'oyibayn, g'oyibin, g'oyiba va g'oyiba tayinlarda idg'om bor. Ya'ni bir-biriga kirgizib yuboramiz relani. Qolgan 9 sig'ada, ya'ni farornadan tortib to farorda farortum, farortum, farorti, farortum, farortun, farortu, farornagacha bu yerda nima bor? İdomdan yechib yuborish bor. Bu yerda alohida, xuddi doraba bilan bir xil, masalan, farorni, dorobni bir-biriga kirgizilmaydi. Mozi fe'lining majhuli. Xo'p, farroni majhul holga keltirish uchun farroni asliga qaytariladi. Masalan, faroro. Bo'ladi. Fe'lning oxiridan oldingi harf kasralik qilinadi. Mana fariro. F'dan keyingi r bor-ku, o'sha kasralik qilinadi. Ya'ni oxirgi harf r-mi-di, r-ning orqasidagi harf ham r. O'sha kasralik qilinadi, fariro bo'ladi. Doraba duriba va uning oldidagi har bir harakat harf zammali qilinadi, mana furiro bo'ladi. Avvalgi roning harakati tashlanadi, f dan keyingi rni kasrasini tashlaymiz, furro bo'ladi. Shunda qaysi qoida vujudga keladi? Avvalgi roni ikkinchi roga idg'om qilamiz. Furro bo'ladi. Muzofda mozining majhuli quyidagicha sarflanadi. Furro, furro, furru, furrot, furrota, furirna. Furirta, furirtuma, furirtum, furirti, furirtuma, furirtunna. Furirtu, furirna. Bir xil. Masalan, qochdi bo'lsa qochildi bo'ladi. Furro, iki kishi, furru, ko'p erkaklar, furrot bir ayol, furrota ikkita ayol, furirna xuddi duribna bilan ketdi bu yoq bir xil bo'ladi. Shuni yaxshilab o'zlashtirib olamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat. Allohu a'lamu bis-sawab.